asalomu As alaykum efirda taraqqiyot forumasi ko'rsatuvining navbatdagi soni bugun jamiyatimiz o'zga ruhiyatda odimlayapti desam ayni haqiqatni bayon qilgan bo'laman to'g'ri olti yil avvalgi o'y fikrlarni bugungidan tubdan farq qilishiga nima degan savol o'rtaga chiqishi tabiiy jamiyatda xolislik shaffoflik va eng asosiysi fikrlar xilma xilligini ta'minlash sari dadil qadamlar tashlanyapti xayrli bo'lsin eng asosiysi bugungi odamlarimiz o'zini kelajagini aynan qanday ko'ra olishi to'g'risidagi fikrlarni ommaviy axborot vositalarida izhor qilishdan tortinmayaptilar og'rinmayaptilar hattoki juda ko'pgina masalalarda jamoaviy fikrlar shakllantirish degan tuyg'u ham bugun ustuvorlik kasb etmoqda va eng asosiysi jamoatchilik nazorati bilan birgalikda jamiyatda siyosiy faollik indeksi ham oshib boryapti mana shularni agarda e'tiborga oladigan bo'lsak odamlarku shaffoflik va ochiqlikni so'rashyapti şey davlat organlarichi bugungi aynan ko'rsatuvimiz shunga bag'ishlanadi inchurun davlatimiz rahbarining davlat organlari va tashkilotlari faoliyatining ochiqlik darajasini oshirish va baholash tizimini joriy etish chora tadbirlari to'g'risidagi farmoni aynan farmonni qabul qilinishi mohiyati va eng asosiysi u institutsional ishlash prinsiplarini bugun ko'rsatuvda oshlaymiz qahramon en aka eng asosiysi har bir hujjat muayyan maqsadlarga xizmat qilishi darkor aynan e, farmon to'g'risida fikr yuritadigan bo'lsak dastlavval ko'zimizga tashlanadigan yo'nalishlari nimalarda zohir bo'ladi albatta mazkur hujjatda davlat organlari va tashkilotlarining ochiqlik darajasini bir necha karra oshirishga xizmat qiluvchi bitta kattagina bir normativ hujjat bo'ldi desak aslo mubolag'a bo'lmaydi mm -hmm. albatta korrupsiyaga qarshi kurashish agentligida mazkur hujjatni ishlab chiqishda bir qator bu sohada yuksak natijalarga erishgan xorijiy mamlakatlarni bu boradagi tajribasi o'rganib chiqilgan aytish kerakki har bitta davlat organi va tashkilotlarida aynan mana shu tizimni joriy qilishda bugungi kunda umuman normativ hujjatni yaratib chiqishda aslo tasavvur qil olmaymizki xorijiy tajribani o'rganmasdan turib ya'ni xorijda belgilangan mana shu samarali ishlayotgan tizimni o'rganmasdan turib xalqaro normalarda belgilangan xalqaro talablarni milliy qonunchilikda aks ettirmasdan turib hujjat yaratishni tasavvur qilish uni e, imzolash uchun yoki bo'lmasam tasdiqlash uchun kiritish bu albatta shubhali aynan mazkur hujjatni ishlab chiqish davomida ham e, bu boradagi bir nechta yevropa davlatlari lotin amerikasi mamlakatlari qo'shnilarimiz mdh mamlakatlari va boshqa bir qator mamlakatlarni tajribasi o'rganilgan gen. bir qiziq holatga o'zimizni mana shu hujjatni ishlab chiqish davomidagi ishchi guruh bir to'qnashib mə, kelgan bir qiziq holatki har bitta xorijiy mamlakatda ochiqlik darajasini o'ziga xos rivojlanish bosqichlari mavjud lekiin hamma mana shu ochiqlik sohasi rivojlangan mamlakatlarda bir xillikni kuzatdik ya'ni 3 bosqichda rivojlanishni ko'rdik ya'ni bu nimadan iborat birinchi bosqichda har bitta mamlakatda ochiqlik munosabatlarini tartibga solishga qaratilgan fundamental hujjatlar qabul qilingan xuddi shunday bizni mamlakatda ham bu masalan mamlakatni konstitutsiyasida ya'ni axborotni erkin olishi izlashi uni tadqiq qilishi tarqatishga bo'lgan huquqlar aynan mana shu munosabatni tartibga soluvchi mustaqil qonunni qabul qilinishi hamma mamlakatlar shu birinchi bosqichdan o'tgan ikkinchi bosqichda nimaligi haqida gapiradigan bo'lsak ikkinchi bosqichda endi ochiqlik tizimini yanada takomillashtirish maqsadida har bitta davlatda aniq bir me'yorlar ya'ni konkret me'yorlar o'rnatilib shu me'yorlarni nazorat qiluvchi muvofiqlashtiruvchi organ belgilanayotganligini ko'rishimiz mumkin va shu ikkinchi bosqichni mantiqiy davomi sifatida ochiqlikka oid talablarni davlat organlari va tashkilotlari tomonidan rioya qilinishini monitoring qilish tizimi yo'lga qo'yilyapti har bitta bu xorijiy mamlakatlar tajribasida va uchinchi bosqichda endiga kelib turib o'sha e, mamlakatlarda davlat organlari va tashkilotlari tomonidan amalga oshirilayotgan ishlarning samaradorligi va natijadorligini baholash instituti joriy qilinyapti agar men tomonimdan tushuntirish berilgan holatda e'tibor qilgan bo'lsangiz aynan mana shu hujjat bilan biz bugun o'zbekistonda mamlakatimizda xorijiy mamlakatlar tomonidan 3 bosqichda joriy qilgan mexanizmni mana shu hujjat orqali joriy qildik ya'ni endiga kelib 2022 yil 1 iyuldan boshlab turib davlat organlari va tashkilotlarining ochiqlik borasida qilayotgan ishlari samaradorligi va natijadorligi baholab boriladi bu uh, kontekst jihatdan juda katta hujjat bo'ldi bir nechta normativ huquqiy hujjatlarda belgilangan ochiqlikka oid ma'lumotlarni e'lon qilish hisobi olib boriladi umumiy aytganda bu hujjat mamlakatimizda ochiqlikni ta'minlovchi eng muhim bo'lgan xorijiy mamlakatlarda samarali ishlayotgan xalqaro standartlarda tan olingan yangi bitta mexanizmni joriy uh, qilishni fundamental asosini yaratib berdi qo'shilaman fikringizga lekin qarang xorij mamlakatlari aynan siz aytgan ochiqlik mavzusida juda katta taraqqiyot yo'lini bosib o'tishdi eng asosiysi u yerda davlat organlari tashkilotlari uni ahamiyati yo'q hattoki xususiy sektor ham byudjet ajratmalarini qayerga sarflayotganligi umuman ish uslubiyoti boshqaruvdagi bo'layotgan o'zgarishlar va qilinayotgan ishlarning ko'lamdorligi to'g'risida o'zlari ixtiyoriy ravishda ham ommaviy axborot vositalarida chiqish qilishadi va o'zlarini saytlari va ma'lumot beruvchi bazalari orqali barcha yangiliklardan boxabar qilib borishadi jamoatchilikni chunki shunday ishlansa qulay bo'ladi savollarning barchasiga javoblar topiladi va ortiqcha har qanday keraksiz mantiqsiz desa ham bo'ladi o'y fikrlarni vujudga kelishi oldi olinadi bu to'g'ri e, e, yo'l endi xorij tajribasiga tayanadigan bo'lsak mana shu davlat tashkilotlari va organlari ochiqlik xolislik va shaffoflik tamoyillarida ishlashga qanchalik tayyor deb o'ylaysiz ya'ni kim qo'yilgan maqsad aniq ijrochiga kelgan paytda uslubiyatni qanday taylaymiz albatta e, mana xabaringiz bor o'tgan e, yili aynan shu davrda mamlakatimiz rahbarining e, oltmish ikki qirq yettinchi sonli aynan ochiqlik tizimini e, tizimlashtirilgan ya'ni aniq maqsadga yo'naltiruvchi e, farmoni imzolangan unga ko'ra e, mana shu hujjat bilan ham ochiqlikni e, oshirishga xizmat qiluvchi ya'ni xiz birinchidan xizmat qiluvchi ikkinchidan agar e, siz aytgandek o'sha davlat organi va tashkilotini rahbari yoki muayyan mansabdorida shunga iroda bo'lmasa uni majbur qilishga qaratilgan ya'ni preventiv choralarni ham o'zida nazarda tutgan hujjat qabul qilingan unga ko'ra korrupsiyaga qarshi kurashish e, kurash, agentligi aynan shu sohada davlat organlari va tashkilotlarini ochiqlik borasida qilayotgan ishlarini sarhisob qiluvchi ya'ni muvofiqlashtiruvchi monitoringini olib boruvchi va umuman olganda bir so'z bilan aytganda davlat organlari va tashkilotlari shu jumladan ularni mansabdor shaxslarda keng jamoatchilik oldida hisobdorlik madaniyatini shakllantirish e, tamoyillarini ilgari surish va o'sha ta'minlovchi organ sifatida belgilangan endi e, darhaqiqat bugungi kunda davlat organlari va tashkilotlari aynan amaldagi qonunchilik hujjatlarida belgilangan ma'lumotlarni ochiqlash uni qonunchilikda belgilangan tartibda keng jamoatchilikka yetkazib berishga tayyormi degan savol bu albatta bu ochiqlik hujjatini ishlab chiqishda ko'ndalang turgan eng birinchi masala lekin biz mana e, men qayd e, etib o'tgandek hujjatni ishlab chiqish jarayonida nafaqat xorijiy tajribani ochiq manbalar orqali o'rganish balki hujjatimizni xorijiy ekspertlar bilan keng mushohadalar asosida bir nechta seminar trening va uchrashuvlar o'tkazganmiz ular, ular bizga bergan bir taklifi shaxsan meni o'zimga ham ma'qul kelgani ochiqlikni baholovchi tizim yoki bo'lmasam ochiqlikni yana ham bir taraqqiy etishiga xizmat qiluvchi muayyan bir tizimni birinchidan joriy etishga qo'rqmanglar ya'ni qilish kerak ya'ni hamma ishni ham biz boshlab olgunimizcha boshlashdan oldin haligi ko'z qo'rqoq qo'l botir degan naqlimiz bor bunda ham mana shu jarayonni ko'rdikki oldin boshlab olinglarda kim tayyor kim tayyor emasdi aynan baholash orqali aniqlash mumkin ya'ni hozir biz og'zaki aytishimiz mumkin falonchi vazirlik tayyor falonchisi tayyor emas yoki bunda bunaqa deb o'zimizcha baho qilishimiz mumkin lekin aynan tizimli tahlil asosida ya'ni qo'limizda hujjat asos bilan tayyor bo'lmasa aynan qaysi segmentlarini o'zida aks ettirishga tayyoremasligini aynan shu tizim orqali aniqlab olsak ularni bartaraf qilish imkoniyatini beradi demoqchi bo'layotganimki birinchidan biz baholash ochiqlikni taraqqiy qilish yoki bo'lmasam yanada rivojlantirishni e, islohotlarni amalga oshirishimiz kerak xalqaro standartlarda belgilangan talablarni milliy qonunchiligimizga mexanizmga joriy qilishimiz kerak bundan qo'rqmaslik kerak kim e, ilgarilayotgan bo'lsa biz ularni qo'llab quvvatlaymiz kim o'rtada ketayotgan bo'lsa biz ularni ilgarilayotganlarga o'tkazish chorasini ko'ramiz kim orqada qolayotganlar bo'lsa biz ularga targ'ib qilamiz tushuntiramiz faoliyatini aynan mana shu hujjat bilan nazarda tutilgan mexanizmni sodda til bilan tushuntirib bermoqchimanki kim qolib ketayotgan bo'lsa biz birinchi ularga yo'l yo'riq beramiz tushuntiramiz e, ishlab chiqilishi kerak bo'lgan chora tadbirlarni amalga oshirishga ko'maklashamiz agar shunda ham ochiqlikni ta'minlashga ularda iroda bo'lmasa yana tizimli davom etsa aynan jazolash mexanizmlaridan foydalanamiz bunga hali alohida to'xtalamiz lekin shu sadoqatxon sizga savol bermoqchiman ochiqlik to'g'risida gapiryapmiz axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi aynan mana shu yaqin besh olti yilda bosib o'tgan yo'li bunga misol bo'ladi qaysi nuqtai nazardan ko'pgina matbuot anjumanlari tashkil qilindi e, seminarlar o'quv kurslari qo'yingchi e, hattoki matbuot xizmatlari rahbarlarini tayyorlash va qayta tayyorlash bilan bog'liq bo'lgan va ularni institutsional vazifalarini belgilab berish va ularni eng asosiysi mana shu e, ochiqlikni ta'minlashdagi ishtiroklarni tushuntirish bo'yicha keng ko'lamli ish qilindi buni tan olish kerak lekin mana -ke, qarang tajribangizda shuncha matbuot anjumanlari yokik e, aynan jamoatchilikka hisob berish nuqtai nazaridan tashkil qilinadigan anjumanlarning barchasi ham muvaffaqiyatli tashkil qilinaverilmaydiku haqiqatdan farmonda davlat va organlar va tashkilotlarning ochiqligini ta'minlash bo'yicha mas'ul xodim belgilandi farmonda va bu mas'ul xodim bugungi kunda matbuot kotiblari yoki o'sha davlat organlari va tashkilotlarining axborot xizmatlarida faoliyat yuritayotgan axborot xizmati rahbarlari mas'ul qilib belgilandi to'g'ri aytdingiz 2016 ming o'n oltinchi yildan buyon katta o'zgarishlar qilindi ayniqsa ikki ming o'n to'qqizinchi yildan boshlab axborot xizmatlari degan tushuncha deyarli yo'q edi ikki ming o'n oltinchi yil va ikki ming o'n to'qqizinchi yilda qaror chiqqunga qadar aynan axborot xizmatlari faoliyatini tashkil qilishga doir to'g'rimi ana shu 2019 ming o'n yildan keyin mana seminarlar matbuot anjumanlari xorijdan jalb qilingan ekspertlarning treninglari qanchalik axborot xizmatlari rahbarlari yoki umuman davlat organlari tashkilotlarining axborot xizmatlari faoliyati qanchalik yurib boshladi ochiqlik qanchalik ta'minlandi degan savolga statistik bo'yicha bitta ma'lumot beraman ikki ming o'n to'qqizinchi yilda ijtimoiy tarmoqlarda chiqayotgan murojaatlar aytilayotgan gaplar yuborilayotgan so'rovlarga atigi davlat organlari va tashkilotlari tomonidan o'n ikki foiziga javob berilgan tasavvur qilyapsizmi 2019 yil qaror qabul qilindi va siz aytgan barcha ishlar amalga oshirildi va bugungi kunda ham amalga oshirib kelinyapti va buning natijasi bugungi kunda to'qson sakkiz foiz murojaatlarga munosabat bildirish holatlari bo'lyapti tasavvur qilyapsizmi mana shuni o'zi o'n ikki va to'qson sakkiz bu manimcha juda katta ko'rsatkich juda katta sakrash ham bu Albatta. Yani e, e'tiborli e, nuqtai nazardan buni e, sinov tariqasida bir xohlagan shaxs mana bizni tomosha qilib o'tirgan xohlagan teletomoshabin yoki bloger buni tasdiqlashi mumkin bitta axborotni ijtimoiy tarmoqqa joylashtiring o'zingiz haqida qandaydir muammo bo'layotgani haqida bitta ma'lumot yozib qoldiring do'stlaringiz bo'lishadi yoki uzoqqa uh, yarim soat albatta o'sha tegishli davlat organi yoki tashkilotining mas'ul xodimi aksar hollarda mm -hmm. da bu ijtimoiy tarmoqlardagi murojaatlar bo'lsa axborot xizmatini shaxsan rahbarini o'zi bir vaqtning o'zida bu davlat tashkilotining axborot siyosat masalalari bo'yicha maslahatchi o'rinbosar lavozimiga tenglashtirilgan huquqiy maqomga ega shaxs inson sizga chiqadida murojaatingizni ko'rdik deydi bu ikki ming o'n to'qqizinchi yildan beri Uh, o'sha qaror qabul qilingandan keyin va bugungi mana farmonda ochiqlik indeksiga qanchalik davlat organlari axborot ah, xizmatlari uh, javob berish holati bo'lyapti seminarlar qanchalik natija keltiryapti hmm. chunki xorijdan mutaxassislar jalb qilgan holda treninglar o'tdik bu katta mablag'larni talab qiladi bu o'zini oqlayaptimi degan savolga mana shu birgina statistika javob beradi deb o'ylayman endi savol bugun matbuot kotiblari yuqorida aytganingizdek shu tashkilotning axborot siyosat masalalari bo'yicha maslahatchisi ya'ni kim o'sha tashkilotning o'rinbosariga tenglashtirilgan rahbar o'rinbosariga to'g'rimi ochiqlik va shaffoflik umuman bugun hisobdorlik nuqtai nazaridan o'zlari ham tayyormi odatda ko'pgina hollar <laughs> to'g'risida <laughs> gapiramiz biz birinchi rahbarni oldindan o'ta olmay yoki birinchi rahbarning iznisiz ko'pgina narsalarga mana hozir indikatorlar <laughs> <laughs> to'g'risida ham gaplashamiz u yerdagi ballar belgilanish shkalalari keltirilgan to'g'rimi mana qaysi ishtirokia rahbar tezkor javob berish va hammasini hozir ochiqlaymiz mana shu vaziyatda rahbarning o'zi bilan muloqotni to'g'ri yo'lga qo'ya olmagan xizmat rahbarini ham menimcha masalasi hal bo'lib qoladi yo'q mana shu farmondan keyin va o'tgan yili qabul qilingan ochiqlik bo'yicha prezident farmoni qahramon aka aytib o'tganlari ulardan keyin biz axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi va prezident akademiyasi bilan hamkorlikda Uh, birinchi etapda hokimlarni o'qitdik mm. ochiqlik oh, bo'yicha ular tayyormi degan savolni aytib o'tishdi ularning uh, kerak bo'lsa intervyu madaniyatini berish inqirozli vaziyatlardan chiqib keta olish savollarga to'g'ri javob berish provokatsion vaziyatlarda to'g'ri tahlil yurita olish va rahbarlik mas'uliyatini his qilgan holda davlat tashkiloti uh, rahbari sifatida bu o'zbekiston imiji degani ham davlat tashkiloti rahbari bu javob berganda bu faqat rahbar tashkilotni manfaatlarini himoya qilayotgani yo'q bugungi kunda bizda xalqaro ekspertlar kuzatyapti kuzatganda ham diqqat bilan kuzatishyapti ana shular oldida biz rahbarlar intervyuga tayyormi degan savolda biz aynan hududlardan boshladik hmm. axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi hozirgi kunda ikki etapda o'sha viloyat hokimlarini o'qitdi hokimlarni axborot xizmatlari rahbarlar bilan birgalikda o'qitish olib borildi bu bevosita respublikadan turib yuqoridan amalga oshirildi o'ylaymanki mana shu farmon talablarini bajarish davlat organlari tashkilotlari faoliyatini ochiqlik darajasi mas'uliyatini qanchalik yuqori ekanligini tushuntirish berganda bugungi kunda ularda ham immunitet paydo bo'lyapti lekin biz bilamiz mamlakatimiz rahbari bugungi kunda qabul qilayotgan qonunlari qarorlari umuman ishlab chiqilayotgan normativ huquqiy hujjatlar ochiqlik bo'yicha bo'ladimi investitsiya salohiyati bo'yicha bo'ladimi axborot va ommaviy kommunikatsiyalar yoki umuman so'z erkinligi bo'yicha bo'ladimi bular hammasi strategiyada ko'zlangan maqsad bu uzoq maqsadli ya'ni kelajakda o'zini mevasini berishi kerak biz bugungi kunda to'g'ri rahbarlarni o'qitish bilan shug'ullanyapmiz lekin bugungi kunda aynan o'sha bo'lajak rahbarlarni tayyorlovchi oliygohlar bor ana o'sha yerlarda ham mana shu davlat organlari va tashkilotlari ochiqlik darajasini belgilab beruvchi bu o'zi qanday hujjat ekanligini bu farmon nimalarni ko'zlaganligini faqatgina statistik baholarni ko'rsatib olib chiqib ana yerda qarsaklarni qabul qilish uchun emas o'zbekiston iqtisodiyotini ko'tarish uchunligi bu o'zbekiston imijiga ta'sir qilishi mas'uliyatini tushuntirishni biz aynan o'sha oliygohlarda bugungi kunda yo'lga qo'yilgan o'sha piar faoliyati bo'yicha bo'ladimi axborot xizmatlari faoliyati bo'yicha bo'ladimi fakultetlarda o'qiyotgan talabalarga tushuntirish olib borishimiz kerak ya'ni fundamentni o'sha davlat organlari va tashkilotlarni boshqarayotgan hukumatni fundamentidan o'sha bilimlarini shakllantirishimiz kerak mana shu yerda hozir birozgina kamchiliklar yo'lga qo'yilyapti buni xudo xohlasa endi axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi o'sha tegishli institutlar bilan vazirliklar bilan hamkorlikda ham ish olib borish yo'lga qo'yilgan eng asosiysi inson qadri uchun qilinayotganligi aynan davlat organi mansabdor shaxslari xalq xizmatchisi ekanligini biza tushuntira olishimiz kerakda evet. eng asosiysi muhtaram ekspertlar bu yerda axborotga to'yinganlik miqdori bilan o'lchanadi aslida butun jamiyatlarda bizda emas butun dunyoda shunday aytishi mumkin rahbar kimdir menga ataylab uyushtirdi yoki men to'g'rimda kimdir ig'vo tarqatyapti joyim kerak bo'lib qoldii yo'q siz to'g'ri ishlab bor ma'lumotni kerak paytda so'ralgan joyda berib borilsa jamiyat qanchalik axborotga ega bo'lsa to'yinsa ishontirib aytaman bu oddiy holga aylanib qoladi hisobdorlik xolislik hatto shunday kunlarga kelamizki o'zlari kelib tashkilotlarga matbuot anjumani o'tkazmoqchiman yoki men matbuotga chiqish qilmoqchiman deb so'rashadi ham hali o'zlari manfaatdor bo'lishadi chunki bo'layotgan o'zgarishlar qay tarzda amalga oshirilayotganligini aynan mana shu kabi indikatorlar belgilab beradi yoki u yaxshi menejer yokii eplay olmayapti nima deb o'ylaysiz albatta man o'zimni tajribamdan aytishim mumkin yetti yil davomida axborot xizmatini boshqarganman nima deydi hamkorlarimiz aytib o'tgan davrlarni og'ir bosqichlarni o'z ko'zim bilan ko'rganman misol uchun o'ninchi o'n birinchi yillarda o'n ikkinchi yillarda axborot xizmati rahbari degan uh, lavozimni statuslari ba'zi tashkilotlarda eng quyi bo'lg'an mutaxassislarga tenglashtirilgan o'zimiz ko'rganmiz hamkasblarni ba'zilari bir oylar davomida rahbar yodda tursin rahbar o'rinbosarni oldiga muammo bilan kirib o'zini masalasini ham hal qila olmasdi hech qanday bir uh, kerakli uskuna asbob uskunalari ham bo'lmagan payt moddiy texnika bazasiga ega emasdi ko'plina matbuot kotiblari ochiq' edi albatta o'sha davrlarni ko'rdik hozirgi mana hozir o'n yil davrni misol uchun taqqoslaydigan bo'lsak hech qanday bir taqqoslab bo'lmaydigan darajada o'sish bo'ldi keyin yana bir masalani to'g'ri aytib o'tdingiz professional daraja o'sha axborot xizmati vakillarini professional darajasi va rahbar va rahbar xodimlarini professional darajasi juda katta darajada o'sishga va ilgarilashga erisha oldik va albatta bu yo'nalishda davom etsak siz aytgan gaplarni tasdig'ini topamiz rahbar odatda notiq bo'lishi ham kerakmi degan savollar so'nggi paytlarda ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilarida ko'pgina muhokamalarga sabab bo'lyapti ko'plar aytyaptiki rahbar notiq bo'lish shart emas rahbar o'rinbosari notiq bo'lsa kifoya yoxud matbuot kotibigagina notiqlik berilgan deyish mumkin ammo bugun biz ochiqlik to'g'risida gapirar ekanmiz biz bo'layotgan masalalarni ipdan ignasigacha biladigan professional menejerni yollagan davlat xizmatchisi to'g'risida gapiryapmiz <laughs> davlat yollayapti xalq xizmati uchun ular qilayotgan ishini tushuntirib bera olish darajasidagi ko'nikmaga ega bo'lish kerakmi yo'qmi ochiqlik to'g'risida gap ketyaptida albatta kerak yana qo'shimcha aytib o'tmoqchiman chunki bizga xalqaro miqyosdagi boshqa mamlakatlarga ham borib ular bilan tajriba almashishga imkoniyat bo'ldi ularni aksariyat rahbarlari o'z ustida shu narsa bo'yicha ishlaydi maxsus kurslarga boradi maxsus o'qishlarda o'adi maxsus mutaxassislarni yollaydi har bitta gapini har bitta badanni xatti harakatini ya'ni o'ziga ertaga qarshi ishlata olmaydigan darajada va o'zini fikrini qilayotgan ishni hamma foydalanuvchilar va hamma o'zini auditoriyasiga to'liq va aniq yetkazib borish san'atigacha o'rganishga harakat qilishadi chunki yuz harakatidan boshlab qo'l harakatigacha ham o'rgatiladi xorij universitetlarida man aynan bilaman mana shu dars bor rahbarlikka tayyorlash emas umuman bugungi kunda oliy ta'limni bitirayotgan magistr darajasiga bilimga ega bo'lgan odamlar albatta muloqot madaniyatini va voizlikni ham o'ziga yarasha sir asorlaridan voqif etiladilar sabab bir uham bo'ladigan bo'lsa jamiyatda bo'layotgan o'zgarishlarni tebranishlarni o'z lisollari bilan bayon qilib bera olish chunki har bir insonni o'z fikri bo'ladi biz qachon e, fikrlar xilma xilligiga erishamiz qachonki shu rahbarlarni og'zidan e, chiqayotgan fikrlarni o'ylayotgan o'ylarni qanday ekanligini o'z qulog'imiz bilan eshitib ko'zimiz bilan ko'ra olsak aslida e, davlat organlari tashkilotlarini ochiqligiga undov ham biz tomonidan juda ko'pgina e menejerlarni qanday ekanligini ixtiro qilishga ham yo'naltirilgan balkim haqiqatdan zo'r menejerlar bordir bir viloyatni bitta boshqarmasida ularni ham kashf qilib olish davri keldiku to'g'rimi qachonki inson o'z ishi bilan o'z o'y fikrlari birgalikda uyg'unligini kasb eta olsa shunga ahamiyat bera olsa menimcha biz oldingizga qo'ygan maqsadga erisha olamiz va indikatorlar to'g'risida aynan statistika qo'mitasi ham aynan shu indikatorlarda baholash mezonlarida ham ishtirok etadi va ishtirokingiz nimalarda namoyon bo'ladi ishtirokimiz aynan beshinchi ilovada aytib o'tilgan o'zbekiston respublikasining ya'ni baholash me'yori o'n balli bizga berilgan bu beshtaga bo'lingan ikki ikki baldan birinchisi bu o'zbekiston respublikasining ochiq ma'lumotlar portalida ma'lumotlarning joylashtirilishi ya'ni barcha tashkilot bo'yicha hamma tashkilotlar qancha qancha ma'lumot joylashtirilishi ro'yxat bilan belgilangan tasdiqlangan ro'yxat bilan to'liq ma'lumotlarni joylashtirgan taqdirdagina ikki ball ya'ni maksimal ball shundan ola oladi shu bilan birgalikda o'tgan yilgi hamkasblarim aytib o'tishdi prezidentimizning farmonlari oltmish ikki bo'yicha farmonlari bo'yicha belgilangan ro'yxat bor ya'ni ijtimoiy ahamiyatga molik bo'lgan ochiq ma'lumotlar ro'yxati ularni ham to'liq bajarishi qo'shimcha ravishda 2 balldan 0 ballgacha ko'rinishda belgilab boriladi bundan tashqari o'sha ochiq ma'lumotlar o'zi mashina o'qiladigan formatda nafaqat barcha foydalanuvchilar balki akt xodimlari ijtimoiy tarmoqlar va axborot kommunikatsiya texnologiyalari asosida dasturiy ta'minotlarni ishlab chiqish uchun moslashtirilgan bir tizimdir o'sha asosida qancha ishlab chiqilgan dasturiy ta'minotlarni soni ularni sifati baholanadi o'sha ma'lumotlar ma'lum bir geopozitsiyaga moslashtirilgani oddiy smartfoningizni olganingizda misol uchun o'zbekistondagi o'n mingtaga yaqin maktablar bo'lsa bitta tugma bilan eng yaqiningizda qanday mamlakat misol e, uchun maktablar mavjud agar chuqurroq ma'lumotlar to'liqroq ta'minlashga erishilamiz şun, işte, shu yo'nalishda ketyapmiz o'sha maktabdagi ahvol ya'ni qaysi tilga hmm. moslashtirilgan o'n ming bir yuz o'ttiz bitta maktab o'g'risida e, gap ketyapti misol uchun har bittasi o'ziga qulayligini ola oladigan darajadagi dasturiy mahsulotlar ishlab chiqarishga moslashtirilgan katta bir tizim yaratilish maqsadi qo'yilgan nurullo aka bu vaziyatda ertaga baholash mezonlari biz indikatorlar to'g'risida gap ketyaptida matbuot xizmatlari tomonidan yoki aynan axborot siyosati masalalari bo'yicha maslahatchilar tomonidan yollangan guruhlar bo'yicha shablon tizimiga o'tib qolish xavfi vujudga kelmaydimi yo'q aslo bu bo'yicha o'sha vazirlik idoralarini faoliyatini ochiqlik bo'yicha amalga oshirlayotgan ishlar samaradorligi va natijadorligini na, jarayonini baholash yagona idora axborot tizimi platformasi joriy etish belgilangan farmonda bu platforma hozirda o'sha korrupsiyaga kurashish agentligi biz va axborot va ommaviy kommunikatsiya agentligi bilan hamkorlikda ishlar boshlangan platformani yaratish jarayonlari bu platformani avvalo o'sha yuqori natijaga erishgan indeksi yuqori bo'lgan xorijiy tajribalarni platformalari o'rganildi va ushbu platformalar orqali hozirda o'zimizda ishlar amalga oshirilmoqda bu platformalar nimalarni amalga oshiradi ya'ni shu siz ta'kidlagan yagona indikatorlar belgilangan ko'rsatkichlar va ilovada ko'rsatilgan mezonlar bo'yicha baholanadi har bitta jarayon va bu baholangan platforma orqali vazirlik idoralarning ish faoliyati ochiqligi baholab beriladi baholash natijalari albatta muvofiqlashtirish komissiya korrupsiyaga kurashish agentligiga taqdim etiladi biz harakat qilyapmiz o'sha platformani yaratishda inson ishtirokini omilini kamaytirishga ya'ni vazirlik idoralar o'zlarining o'sha rasmiy veb sayt orqali o'zlarining faoliyati bo'yicha ma'lumotlarni to'liqligi dolzarbligi muhimligi ahamiyat bermoqdamiz undan tashqari o'sha vazirlik idorar tomonidan ko'rsatilayotgan elektron davlat xizmatlarining qanchaligi ko'rsatilayotgan xizmatlarning muddatlari vaqtlari va ularni o'sha ko'rsatayotgan xizmatlarni to'liqligi holatlari ham albatta bu indikatorni baholash mezonida ham inobatga olinadi bir qiziq holat e, ko'p xorijiy mamlakatlarni e, ko'rsak korrupsiyani kelib chiqishini sababi muayyan bir sohada inson omilini yuqori deb bir toifa e, olimlar aytadi ya'ni o'sha tadqiqotchilar yoki ya ekspertlar uh -huh. ya'ni ular aytadiki ularni pozitiv nuqtasi shuki inson omilidan batamom qutulsa shu soha keyin u yerda korrupsiya bo'lmaydi lekin yana bir toifa olimlar aytadiki yo'q o'sha to'g'ri muayyan bir korrupsiya xavfi yuqori bo'lgan yoki byurokratik to'siqlar mavjud bo'lgan sohalarda raqamli texnologiyalarni joriy qilish orqali inson omilini kamaytirishga erishish maqsadga muvofiq deydi shaxsiy uh, uh, fikrimni so'raydigan bo'lsangiz aynan ikkinchi toifa ekspertlarni fikriga qo'shilaman chunki biz bugungi kunda xohlaymizmi xohlamaymizmi muayyan sohani to'liq robotlashtirib yoki bo'lmasam raqamlashtirib sodda qilib aytganda robotlashtirib yuborib turib inson omilini yo'qotib qo'yib u yerda korrupsiyaga byurokratiyaga yoki bo'lmasam ochiqlikni uh, baholovchi samarali tizimini joriy qilamiz deb ayta olmaymiz ya'ni muayyan bir toifada baribir inson omili saqlanishi kerak aynan bizni bugungi kunda ishlab chiqarayotgan va уже prezident hujjati imzolanganligi munosabati bilan ishlab chiqish boshlangan mazkur platformamiz ham aynan baribir inson omili saqlanadi lekin asosiy baholash jarayonlari baribir raqamlashtiradi ya'ni oddiygina bir misol davlat organ tashkiloti masalan muayyan bir toifadagi ma'lumotlarni joylashtirish majburiyati belgilangan va biz metodika bo'yicha uni baholash indikatori yoki mezon sifatida kiritganmiz endi raqamlashtirish jarayoni bu yerda nimadan iborat bo'ladi ilgari e, axborot resurslar mana ochiq ma'lumotlar portaliga joylash kerak rasmiy veb saytga joylashtirish kerak keyin bizni dasturga joylashtirish kerak mana shu jarayonlarni soddalashtirish maqsadida u rasmiy veb saytini tegishli manziliga ma'lumotni joylasa platforma o'sha ma'lumotlarni o'zi avtomatik ravishda tortib olib uni tegishli o'z imkoniyatlarini raqamli imkoniyatlar sifat nuqtai nazaridan emas raqamli imkoniyatlar nuqtai nazaridan baholab bizga e, dastlabki baholashni chiqarib beradi aynan shu indikator bo'yicha mas'ul davlat organi uni oladi ko'rib chiqadi ya'ni elektron tizim orqali baholanganni haqqoniyligi to'g'riligi va sifat ko'rsatkichiga urg'u berilgan mezonlarimizda esa o'shu joylangan ma'lumot sifatini tekshirib o'z fikrini ya'ni munosabatini beradi endi bu yerda biz muhim bitta qo'yayotgan qadamimiz bu platforma fuqarolar va keng jamoatchilik uchun albatta ochiq bo'lishi kerak va biz shunga qarab intilyapmiz ya'ni qanday e, bu platforma to'liq ishga tushgandan keyin fuqaro muayyan bir davlat idorasi vazirlikni ochiqlik darajasini bilmoqchi bo'lsa shu platformaga kiradi endi bu yerda raqamli imkoniyatlar shundan iboratki aynan o'zini qiziqtirayotgan indikatorni tanlab shu sohadagi ochiqlik darajasini ham bilishi mumkin xohlasa umumiy barcha indikatorlar bo'yicha bilish imkoniyatiga bo'ladi xohlasa o'sha biz nazarda tutayotgan sakkizta indikatorni ichidagi sakson to'rtta baholash mezonlaridan bittasi bo'yicha bilmoqchi bo'lsa ham bilish imkoniyati bo'ladi xohlasa hammasi bo'yicha ham bo'ladi xohlasa muayyan tizimlashtirilgan ya'ni tanlash imkoniyati beriladi aytaylik matbuot xizmati xodimlarini baholash darajasi uh, hisobotlarni e'lon qilish va hokazo va hokazo belgilaydi shu dastur mana shu holat bo'yicha vazirlikni bahosini berish imkoniyati beriladi men sizni e'tiboringizni boshqa narsaga qaratyapman mana shu mezonlarni to'ldiruvchi shaxs baribir <laughs> odam baribir shu vazirlikda ishlaydi yoki davlat tashkilotida ishlaydi va uning tepasida ham rahbari bor va u hisobni albatta sizga yoki statistika qo'mitasiga moliya vazirligiga aynan o'sha mas'ul etib belgilagan shaxs yuboradi mana shu yerda biz shaxs omilida tashkilot manfaatlarini ko'zlab ball yo'qotib qo'ymaslik uchun ba'zi bir ishlarga qo'l urib qo'yish ehtimoli bormi yoki yo'qmi degan savolni tashlayapmiz xohlaymizmi xohlamaymizmi sizni gapingizga men tushunyapman lekin u tashkilotning matbuot xizmati rahbari shu tashkilotning imiji shu tashkilotni ertasi uchun kuyadi u ham o'n ball olgisi keladi nol baldan ko'ra matbuot xizmati faoliyatini baholash bo'yicha bir tajribadan o'tdik desak ham bo'ladi o'tyapmiz desak ham bo'ladi chunki o'sha ikki ming o'n to'qqizinchi yilda prezident qarori bilan qirq uch oltmish olti son qarori bilan tashkil topgan o'sha normativ huquqiy hujjat qabul qilingandan keyin o'sha qaror asosida bizda bir gapirib o'tmasam bo'lmaydi nizom ham ishlab chiqilgan o'sha matbuot kotiblari faoliyatini ish samaradorligi faoliyatini baholash u qanday amalga oshiriladi bu yerda bugungi kunda avtomatlashtirilgan tizim hali yo'q lekin uh, buni dasturlash ishlari boshlangan uh, siz aytgan omillar yo'lga qo'yilmasligi uchun o'sha şey axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida tegishli bo'lim uh, boshqarma har uh, bitta yuborilgan hujjatga asoslab keltirilgan linklarni joylashtiradi matbuot kotiblari mm -hmm. ana o'sha şey linklarni tasavvur qilyapsizmi bitta matbuot kotibi to'rt varoqlab hujjat yuboradi bittalab tekshirib chiqamiz o'sha link haqiqatdan biz siz aytgan o'sha brifing desa brifingga to'g'ri kelyaptimi brifing deb matbuot anjumani degan linki o'sha bir birini takrorlamayaptimi chunki bugungi kunda axborot xizmatlarini hammasi ham professional darajada faoliyat yurityapti deya olmaymiz va to'g'ri aytdingiz bugungi kunda hamma rahbar ham ochiqlik talab darajasini mamlakat rahbari qo'yayotgan talab darajasini mas'uliyatini tushunib yetyapti deya olmaymiz bunda kamchiliklar bor shuning uchun ham trening seminarlar amalga oshirilyapti lekin savolingizga javob ana shu ko'zbo'yamachilik bo'lmasligi uchun bugungi kunda aynan bevosita matbuot kotiblari axborot xizmatlari faoliyatida mana shu indekslarni indikatorlarni to'ldirish jarayonlaridagi yuborilayotgan har bir hujjatning linki har bir hujjatning asosi bittalab tekshiriladi mana bu yerda xulosani uh, davlat uh, tashkiloti organining mas'ul xodimi bugungi kunda belgilaydi agar uh, bunda kamchiliklar bo'layotgan -e bo'lsa muddat tugamagan -e bo'lsa hujjatingni to'ldirib ber degan so'rov yuboriladi agar ortiq darajada noto'g'ri hujjat to'ldirilgan bo'lsa buni muddat qisqa muddat beriladi yoki qaytadan ishlab ber yoki umuman qaytarib ol va ball ham shunga yarasha past natija bo'ladi lekin bir narsani aytish kerak bugungi kunda davlat boshqaruv organlari va tashkilotlarda bilasizmi dilshod aka hamma rahbarlar ham tushunmayapti nimaga kerak bu indekslar nimaga kerak indikatorlar ochiq aytaman ayrim axborot xizmatlari rahbarlari bizga chiqadida ballimiz ellik ball bo'lib qolibdi hech narsa qilmaydi nima beradi nimaga boshqa axborot xizmatlari siz aytganday ballarni ketidan quvadi ho'p kpi oyliklari shunga bog'langandir yoki mas'uliyati shunga bog'langandir rahbari talab qiladida mandan hech kim talab qilmaydi manga ball kerak emas deydi o'zbekistonni manfaatlarini himoya qilish uchun nima harakat qilyapti unda bu mamlakat imjini olib chiqish bu mamlakatni salohiyatini uni ish iş faoliyatini ishlash darajasini oshirganligi faoliyatini yuqori baholovchi bu aslida sani emas sani o'tirgan lavoziming qanday yuryapti qanday ishlayapti bu uchun tashkilot rahbari nima qilyapti faqat to'qqizdan oltigacha kelib ketib shanba yakshanba kunlari majlis o'tkazyaptimi yoki sanga o'sha ochiqligni ta'minlash bo'yicha zarur asbob uskunalar yaratib berib qo'ygani faqat hujjatni yopish uchunmi mana shularni aniqlash uchun ham mana shu farmonlar bugungi kunda aktual zarur degan masala ko'tarilyapti va buning eng asosiysi hozir kursni ikkinchi qismida albatta to'xtalib o'tasiz va buning eng asosiy jihati yuqorida sizni fikringizga qo'shilaman tashkilotni rahbari va matbuot uchun mas'ul bo'lgan shaxs davlat va jamiyat ehtiyojlari va eng asosiysi taraqqiyot mezonlari nimalarga bog'liq ekanligini to'g'ri anglashlari kerak bu bo'yicha esa biz ko'rsnin ikkinchi qismida alohida to'xtalib o'tamiz va ko'pgina fikrlarni aynan yangiliklar yigirma to'rt dasturidan so'ng efirga uzatdigan ko'rsatuvimizda yana izhor qilamiz bir necha daqiqa tanaffus bizni biay qoling